yangi kunduz, yangi oyu, yangi yil. Assalomu alaykum, hurmatli aziz va qadrli do'stlar. Bugun chorshanba, 1403-yilda 1-chi kuni. Bugun biz Xo'jabovodin tumanining dashtida kelganmiz. Bu dasht har yil ko'klam oyida go'zal bo'lib, ko'kmaysalar chiqib, go'zal tog'larini go'zalroq qilib va dashti go'zalligiga qo'shib qo'yadi. Bugun biz keldik bu dashtda sayohatda va bu dasht go'zalroq bo'lgan ekan. Ammo sizlar ko'rib turibsizlarki, bu dashtda odamlar kamroq, odamlardan bo'sh. Bu dalil buki, bu yil bahor Ramazon muborak oyi bilan bila keldi. Bu munosabatlar Ramazon muborak oyi kelgani munosabatda odamlar Ramazon muborak oyida dashtlarda kemik qoldi. Umid xalq hayit Ramazon hayitidan so'ng bu dashtga kelib va bu dashtni go'zalliklaridan istifoda qilib va go'zal ko'kmaysalardan tog'laridan foydalansa.